Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hayot yo'llarida. Ovsin ovsinga tosh otmaydi. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Erim bilan sovchilar orqali tanishib, turmush qurganmiz. Oilaviy hayotimizga 1 yil to'lmasdan qizaloqli bo'ldik. Unga yaxshi niyatlar bilan Shirin deb ism berdik. Turmush o'rtog'im bilan sevishib, turmush qurmagan bo'lsak ham, munosabatlarimiz, hayotimiz yaxshi edi. Bir kuni turmush o'rtog'im ishdan xorib, charchab keldi. U ishlaydigan do'konda yong'in chiqqanini, do'kon egasi yong'inda turmush o'rtog'im va yana bir nechta kishini aybdor sanayotganini, zararini 3dan birini qoplab berishini talab qilayotganini, do'kon ishchilari Rossiyaga ishlash uchun ketmoqchi bo'layotganini aytib, qaynonamga maslahat soldi. Qaynotam, men kelin bo'lib tushmasdan 2 yil oldin vafot etgan edi. Shu kuni erim va qaynonam bomdodgacha suhbatlashib o'tirishdi. Oradan 1 hafta, 10 kun o'tib, turmush o'rtog'im tanishlari bilan Rossiyaga jo'nab ketdi. Men qarzlari uchun pul ishlaydi-yu, qaytib keladi deb o'yladim. Erim ketganiga 6 oy o'tib, o'g'lim Shohjahon tug'ildi. U 3 yoshga to'lganida dadasi qaytib keldi. Yolg'iz boshim bilan ham ro'zg'or ishlari, ham bolalar parvarishidan charchagandim. Xo'jayinim kelganida endi har doim yonimda bo'ladi. Bolalarga qarashadi deb erta quvonibman. Afsuski, qishni o'tkazib yana Rossiyaga qaytib ketdi. Har dardim ichimda, yana yolg'iz qoldim. Bir kuni qornimdagi og'riqlarning sababini bilish uchun ovsinim ishlaydigan poliklinikaga bordim. Ovsinimning o'zi bosh bo'lib, meni ultratovush tekshiruvidan o'tkazdi. 2 oylik homilador ekanman. Erimning ketganiga siqilib, homilador bo'lganimni ham bilmabman. Ovsinimga Erim yonimda emas. Bu farzandimni ham yolg'iz dunyoga keltiramanmi deb dardimni to'kib rosa yig'ladim. Ovsinim, tushkunlikka tushmasligim kerakligini, bo'lmasa tug'iladigan bolamga ziyon bo'lishi mumkinligini aytdi. Bir tomondan Alloh meni yana bir bor onalik baxti bilan siylayotganidan xursand bo'lsam, bir tomondan o'g'lim Shohjahonga homiladorligimda Taksikozning og'ir o'tgani, ko'nglim tusagan narsalarni qaynonamga ayta olmay qiynalganim yodimga tushib, bu safar ham shunday bo'ladi degan o'yda edim. Kundosh kundoshga paxta otadi. Ovsin ovsinga tosh degan naql har doim ham to'g'ri bo'lavermas ekan. Buni men hayotimdan, ovsinimning menga qilgan yaxshiliklardan bildim. Ikkinchisi kabi 3-chi farzandimda ham Homiladorligim juda og'ir kechdi. Tushish xavfi bo'lgani uchun oylab o'rnimdan tura olmay yotib qoldim. Ba'zida qaynonamning fe'li torlik qilib, 4 ta balani dunyoga keltirib, hech sizday uzra tushib yotib olmagandim deb qolardi. Hatto shunday paytlar bo'lardiki, "Holing nima?" deb so'ramagan erimga mening ustimdan arz qilardilar. Men erimning beparvoligi Qaynonamning bu muomlasiga faqatgina farzandlarim va ovsinimning maslahatlari uchungina chidardim. Ovsinim har kuni ishga ketishda ham, uyga qaytishda ham hovlimizga kirib o'tardi. Uylarni tozalab, ovqat qilib, bolalarimni cho'miltirib, yana men yeyishni istagan narsalarni tashlab ketardi. Biror kun kela olmay qolsa, yo qizini yoki turmush o'rtog'ini chaqirardilar. Qizalog'im tug'ildi. Menga ko'p yordami tekkani uchun farzandimning ismini ovsinim qo'yishini istadim. U kishi opasi Shirin bo'lsa, singlisi Asal bo'lsin deb Asalbonu deb ism qo'ydi. Bu gal erimning kelishi uzayib ketdi. Asal 4 yoshga kirganida otasini ko'rdi. Keyinchalik turmush o'rtog'imning u yoqda bizdan boshqa Oilasi borligini bilib qoldik va ajrashdik. Hozir farzandlarim ulg'ayib qolishgan.
Uchalas ham maktabga borishadi. O'zim ishlayman. Erim bilan ajrashgan bo'lsak-da, opsinim, qaynog'amlar bilan munosabatlarimiz yaxshi. Bir-birimiznikiga borib kelib turamiz. Opsinimni o'z opamdek ko'raman. Quvonchimni ham, qayg'uyimni ham u bilan bo'lishaman. Qiyin damlarimda meni yolg'iz tashlab qo'ymagan. Ham moddiy, ham ma'naviy tomondan dalda bo'lgan ovsinimning yaxshiliklarini hech qachon qaytara olmayman. Tamom. Muallif Nodira. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya, she'r va rivoyatlar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.